Assalomu alaykum hammaga. Mana Lowell traktorlari SN Invest firmasini, SN Invest firmasi bilasiz qayerda joylashgan? Samarqandga kelishda chap qo'lda Arqbuloq tamojin skladidan chap qo'lda mana bu targ'ovat sentrda yoki Toshkentdan chiqib kelishda o'ng qo'lda joylashgan. Mana shunaqa Lowell traktorlar turibdi. Hammasi Solarkada ishlaydi. Lowell 404 konditsionerli, kompressorli, u yerda 5 ot kuchlik, to'g'rimi? 5 keyin 90 ot kuchlik traktorlari bor. Eng kichkinasi bu yerda 335 ot kuchligi. Lowell 354 degan traktorimiz. Mana shunaqa Solarkada ishlaydigan. Bu oldi orqasi tortadi, to'g'rimi? Oldi orqasi tortadi. 60-70 ta qatar orasiga tushadi. 35 ta ot kuchi, 4 porshin. Rasvodi 1,5 dan 2,5 litrgacha mototsikliga. Gektariga yer haydovida 3-4 litrdan boshlaydi, maksimal bo'lsa 7-8 gektar. Buni o'zida konditsioner yo'q, pechkasi bor. Pechkasi bor qishki sezon uchun. Kabinasini ko'rsak, mana bu yerda shunaqa mexki sidinasi qo'yilgan. Charchamaysa o'tirganda, mana bu zip komplekti instrumenti bo'lsa kerak aychida. Rul elektronni tablosi, mana bu yerda ko'rinadi, qancha tezlikda ketyapti rasxodlari. U tomonda skorasi 4 ta oldiga, 4 ta orqaga. I old orqani ekan bu mana. Shunaqa bular reverse hisoblanadi. 8 ta oldiga, 8 ta orqaga. Ha, polnus toplivni apparaturasi. Bunga garantiyalar bor-a bularga? 1 yillik garantiyamiz bor bunga. 1 yilga. Buni 2013 yildan beri sotamiz. Aynan bu kichkina 404 500 turlardi. Bemalol o'zimizni sinovdan o'tgan. Manimcha bu traktorlaringizni hamma ko'rgan, chunki ko'chada ko'p turardi. Ana undan o'tayotganda Toshkentga любой odam kelgan bo'lsa, Samarqand tomonidan ko'rgan bo'ladi. Bu yerda esa buni narxini aytmadi esa aytgan. Buni narxi 160 million so'm. 160 million so'mga lizingga kreditga ham bor-a bular? Kreditga o'zimizda emas, lekin zaniyamizda bemalol lizing kompaniya bor. Kelib ular orqali olsangiz bo'ladi. Ha, договорlar qilib hammasini yordam beradi. Albatta, albatta. Bu yerda Lowell 404 40 ot kuchli, ha, ko'rdim. 40 ot kuchi bor. Bunda konditsioner, yo bunda ham konditsioner. Yo, konditsioner yo'q, bunda ham pechka bor bo'ladi aka. Bu ham 60lik, 70lik qatorasiga mo'ljallasangiz bo'ladi. Bu aynan glushetil, lekin buni bog'ga mo'ljallab turib, ayrim mijozlarimiz kesib turib, bunaqa to'g'rilab olsangiz ham bo'ladi. Ha, i. Oldi ham tortadi, ha, buni. Oldi tortadi. Hamma traktorlarimizni oldi tortadi, mini traktorlarimiz hammasi. Mana toplivni apparati ham, bunda ham 4 ta silindrli ham motori. O'zini kompressori ham bor. Mana xuddi Belarusdagi o'xshab kichkinaroq kompressor qo'yilgan. Solarkada solarka bakki yuqorisida ekan. Shunaqa. Kichkinaroq rasxodi bunda. Buniki rasxodi 1,5 dan maksimalni bo'lsa 3 litrgacha tashkil qiladi. 3 litrgacha. 3 litrgacha. 30 litr solsa bir sutka bir kun ishlaganda to'liq. 30 litringiz daji bir kundan oshmam qoladi. Oshmam qoladi. 20 litr ham yetadigan. Reversi bu kompressori o'zini o'zi damlash uchun 540 ming obrotda ishlay oladi. Bilasiz, kichkina traktorlarda bir xillarda bo'lmas edi, oldin chiqqanlarda bularda vomi ham bor, o'zi 540-750 obrotda. 540 ming. Bu o'zi 1000, o'zi 1000. 1000 obrotda aylanadigan. Bu kompressor, agar balonda dami chiqib ketsa, bilasiz, biron joyda yoki boshqa bu traktorda dami chiqib ketsa ham, buni haydab borib oldiga dam solib haydab o'rsangiz bo'ladi. Buni ham yutug'i shu aytganimizdek, bunda ham reverse skorasi hisoblanadi. Reverse degani oldiga nechta yursa, orqasiga xuddi shunaqa. Chiqardi, kazirovkalarga qo'yilgan magnitofoni ham bo'lishi kerak-a bunda. Magnitofon atayin qo'yilarkan. 504 ta katta 504 ta aynan katta yerlar uchun mo'ljallangan traktorlardan boshlanadi. Narxichi buni qancha bo'ladi? Buni narxi 165 million. Undan 5 million so'm razinsasi ekan. 5 million so'm to'plab bir 2 kun bo'lib o'tdi. No, yo, 5 million so'mda emas gap. Kelsalar mijozlarimiz hali bu narxlardan kelishtirib beramiz. Aha, bo'ldi. Kelishtirib beramiz. Bu hozir bizani bilasiz, nechta viloyatda filiallarimiz bor. Borib narxlar bir xil. Aynan Toshkentdan emas, narxlar bir xil. U yerdan borib kelishib, shodan olib ketsa ham bo'ladi. Bu ham 504 50 ta ot kuchi. Bu porshin. Sal boshqacha ekan-a bu? Ha, bu boshqacha. U orqa silindrlari o'zgaradi. Masalan, orqa silindri deganimiz, hali toplivni bak-a bu? Yo, gidravlika. Toplivni bak, toplivni bak. Bu kattaroq ekan traktor, salgina. 50 ta ot kuchi. Uji masalan, 30 gektar, 40 gektargacha bog'iz bo'ladigan bo'lsa, iplay boshlaydi. Ya'ni shuncha maydonizni o'z vaqtida ish qilib beradi. Prespad bor, ishlar tortaveradi, bemalol. Bu yo, bunga salgina og'irlik qiladi. Prespad. Chunki bu gabariti kichikroq. Lekin aka, masalan, prespad borishga boshqa traktor ishlatayotgan bo'lsangiz, buzilib qolsa, bir 2 kunlik, 1 haftalik ishlatishingizga bo'ladi. Buni plusi, orqa silindri aka, 2 ta qo'yilgan va o'zini o'zi bosadi bu. Ha, bosa, mana plavishi emas, to'g'rimi? Ha, yo'q, plavishi ham, nu o'zini kerak bo'lsa bosadi bu. Undan tashqari, 4 ta qo'yilgan gidro raspiratorli, aynan K
kirib chiqish uchun kompressori bor. Pritsep taqsalaringiz, pritsepga elektroniy anonsi VHD ham bor ekan, rozetkasi. Taqib olib bemalol haydab yurasiz. Pritsep ko'chalarda ham yuqorida migalkalargacha qo'yilgan. Bunda o'zi anonsi konditsioneri bor, a? Bunda konditsioneri bor. 50 totkishi 1.5 dan 3 2 litrgacha rasxod bo'ladi, chunki gabarit kichkina bunda ham. Ot kuchi 50 bo'lgani bilan konditsionerda mana mana переключатели kim ishonmagan ishonsa endi mana konditsionerni ko'rsatib elektronli tablo skorosi ko'rsatib turadi. Skorosi bunda ham revers degan, to'g'rimi? 4 ta oldiga, 4 ta orqaga. Ya'ni 3-chi skoros povishenniyda qanday tezlikda oldiga kelsa, xuddi shu orqaga urish bilan xuddi o'sha tezlik bilan orqaga yuradi. Mana shunaqa traktor bu. Buni razmsasi qancha bo'lyapti ularda endi? Puli. Mana shu turishi 185 million so'm. 185 million so'm. Ular 165 million so'm endi, demak? U 165 million kelishiladi. Bu ham 60lik, 70lik qatorasiga tushadi. Ha, bu yerda o'zi sal kattaroq traktorda. Bu bog'da arasidan chiqib, endi katta dalalarga o'tadigan traktorimiz keldi. Puluglardan. Albatta, chunki birinchidan buni gabariti ham katta, ya'ni shunga yarasha vazni bo'ladi. Prispat bor, shuni o'ynab ko'lib, shu aytganingizdek, nechta bemalol chiqarishiga yetadi bemalol. Gidravlika filtrlari, topliniy filtr, ikkita insho qo'yilgan, motorni atsikda 100 amperlik katta akkumulyatorda, mana Belarusda ham kichkinadan ikkita turadi. Bunda o'zi bitta kattasidan qo'yilgan. Setkalari ham bor ekan buni. Albatta. Yuqoriga tozalamoqchi bo'lsangiz, setkasini chiqarib tozalasangiz bo'ladi. Konditsionerda mana konditsioner ham qo'yilgan, ko'rasan. Bunda ham 4 ta silindrlik, yo 5 tami? 4 ta silindrlik ekan. Topliniy baki katta ekan, orqaga ketibdi bu. 100 tadan oshib. Aynan katta yerlar uchun mo'ljallangan. Ana endi buni ichi salonda ichi komfort. Bu yerda yuqorida lyukka konditsioner, magnitofon qo'yilgan. Mana magnitofon pastdan radio. Ha, mana bu yerda radio, bluetooth ham ishlasa kerak-a, mana bu. Yo, bluetooth bunda yo'q afsuski. Mana kazirov deydi, mana buni tushirsa xuddi mana bu Keys New Hollandlarga o'xshaman. Sidinalari ham ko'rasizlar, podstakanniklar qo'yilgan. Bunda skorsa 16 talik, menimcha bunda. Aha, 16 talik. Revers hisoblanadi. Undan tashqari bu traktorimizning yutuq tarafi mana shundan boshlanadi. Aynan katta traktorlarimiz dalalarga uchun deganimiz. Sababi kelsangiz, aka, bularda yutuq tarafi mana bu barto mexanizm borligida. Mana. Barto mexanizm sababi oddiy. Ya'ni nagruzka kelganda barto mexanizmga zarar yetadi, karobka butun qoladi. Hech qanaqa ziyon yetmaydi. Faqat mana shu barto mexanizm udarda qabul qilib qoladi. Menimcha zararida ham borku, agar traktor uchun aybi bilan zarar bo'lsa kerak. Xuddi shunaqa. U e'tiborsizlikdan uni qarash kerak. Keyin bunda ham protovis qo'yilgan, ya'ni karobkaga o'zi shikast yetmayaptimi? Shuning uchun protovis qo'yilgan. Bunda ham ana bu VOM o'zi buniki 540 ming. Ming talik, bo'ldi. Bulardan hammasi yuqoridagilari 540 ming. Bu yerga 3 ta polojeniyada papirisnida qo'ysa bo'lar ekan. Mana bu yerga qo'ysalaringiz bo'ladi, telishga tortish uchun. Bu yerga i bu yerga qo'ysa bo'lar ekan. Buni olib tashlasa tagida VOM bo'ladi. VOM bo'ladi, ha. Mana shunaqa zo'r. Bu yerda bu ana pulik taqish uchun ekan. Mana 500 turlardan o'zi boshlangan 50 ta otkuchilardan gidrotransferter alohida kuchaytirilgan variant qo'yiladi. Ha, ana u bitta emas, oldi oldi. Bitta emas, o'zidan olmaydi, gidrotransferter alohida qo'yilgan. Bilasiz, ikkita incho edi-ku bu tomonda. Bitta incho mana bu uchun ishlab beradi. Bu vazdushniy vyxodlarimi mana bu? Bu yo'q, vazdushniy emas, bu toktiki bu ham. Toktiki mana bu. Havo bilan tilichkalarga. Tilishkalar uchun, tilishkan tormoz uchundir. Shunaqa. Tilishga torsalaringiz bo'ladi, 2 tami, 3 tami tortib, paxta agar paxta kerak bo'lsa, tortib ketaveradi. Bemalol o'ynab kulib. Narxi necha buni aytmadingiz narxini? Buni narximiz 198 million so'm bu. 198 million so'm. Bu konkurent qiladigan ana u traktor. Ko'p traktorlarga konkurent qiladigan traktor. Bu traktorimizga ko'plarimiz ishqibozi ketadi, chunki ham 60lik, 70lik qatorasiga tushadi, ham issig'i, yozu farqi ketaveradi. Hamma sharoit bor ichida. Mana buni balonda chappa qilsa bemalol shiroki bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Boyagi low traktorlarni aynan ichki diskasi bilan tashqi diskasining o'rtasini o'ynatsangiz bo'ladi. Bu degani teskari qo'ysangiz ham, bu buturishda qo'ysangiz ham 60-70 rigrovka qilsangiz bo'ladi. Ikkita balonni rigrovka qilib olsangiz Polib aka, mana bu yerda 604 markali 60 ta ot kuchi. Xo'p, buni ham xuddi shunaqa 50 tadan ko'ra ot kuchi yuqori bo'ladi. 60 ta. Buni keyin mexanizmi boshqacha ekan, mana bu oldin tortadigan mexanizm, mana kichkina kuchaytirilgan. Shunga yarasha moslar ham kuchaytiriladi. Hamma o'ylaydiki, masalan, kichkina ot kuchida farq qilsa, hamma joy bir xil deb. Yo'q, bir xil bo'lmaydi.
Mesela ot küçük küçüydü mi? Albizatını mayda bulsayım, oldu mostlar küçüktürlerdi. Karayın da filtrelerdi. Moy filtr, salarka filtr, yanında panitini salarka filtrelerin koyulgen iken. Bana bu maslini, hamasa da bu maslini. Hava filtre, atakı maslini, yani çeng panyan onları uçup kola. Ha, da uzgu uçup kola. Yukarıda bana bu neyse bitti filtr bu. Ben kumdum ayım yoğunluğundan çürü olardı, kum kese. Toplu ana bu toplunun bak sarar kafatı pastiga gitken ana New Holland keyslerga o'xshab kabinani pastiga gitken ekan. Tak orqalarda chi? Buning orqasida da Bartov mexanizm bor asosan. Aha. Bu yerda hozircha yig'ishtirilgan nomini qo'yib beriladi bu. Bu yerda ham yana bitta filtr, gidravlik ham filtr turibdi. Nechta filtr o'zi? Ko'p ekan-a? Ko'p filtrlar. Adilni raspredelitel bunda ham turibdi. Tilishkalarni tushirishga, ana boshqarishga vazduşni vıxıtları, prinsiplar tormozu üçünü i rozetkası stoplarda yok üçün aga prinsipke hidrobaki iken bu manımca ana şunaqa katta traktor i mana şu traktorimizdan boshlanadi mana şu traktorimizdan boshlanadiganim 2 yillik garanti ve 1.5 ming motosoat yoki 1.5 ming motosoatgacha yoki 2 yillik garanti. Bunda ichlarini ko'rsatasizmi qani instrumental yashigi bor ekan bu yerda? Albatta buni İnstrumenti yaşlıgı plombada turuptu. Ayrım traktörlerimizde uzda turuptu. Çünkü bana bu igalar uzlar gibi açadı. Ayrım traktörlerimizde işgarda koyduğum o küçük bir etken payıda verildi. Bir an kutucu nakka reverse korsu toplanadı. Oldu arkaya. Bu ruşnoy gaz. Bu pavişenli, panijenli üçkül variantı bu. Ve skorsu turptalık. Bu bulan benim olasız ki daha 12'de 12'de buladı bu. 12'de yukarıda lük koyulgen, deflektörler. O mana buni qaraysiz, zo'r narsa mana shu. Lyuk ochilyapti, mana ko'rasizlar, eng yuqoridan shamol kelib turishi uchun agar konditsionerda ishlatmoqchi bo'lmasalaringiz, Lowell traktori mana shunaqa. Tak, nuqta. O magnitofon konditsioner ishlayapti, zo'r. Hammasi ishlaydi. Zo'r, zo'r. Eshiklari ham zo'r ekan, polmis yarim ana bu. Addini fortichkasi yo'q, mana shunaqa katta ochiladi. Katta ochiladi, akvarium kabina hisoblanadi. Bular premium klassdagi, ya'ni bu degani siz abzor hamma joyini ko'rib tura olasiz bemalol. Tak, buni narxicha buni 604 ni 225 ming so'm bo'ladi. 225 ming so'm skidkaga berasizmi? Albatta, skidkasi bor. Mana shu videodan keyin kelsa-chi? Albatta, skidkasi bilan. Ha, Usfarmer kanalida ko'rdik deb kelasizlar traktorlarni. Agar skidka qilib beradingiz desangiz, yo bu Qolbakaga yoki Olovdin aka oldiga kelsangiz, yo Toshkentga ham, ana Samarqandga ham bo'lsa bo'ladi. Bir xil narxlari, Vodiy filial, Xorazm, Qoraqalpoq farqi yo'q, har birda respublika bo'yicha filiallarimiz bor. 854 bu 85 talik, 85 ta ot kuchi, to'rg'ildiragi ham tortib oladigan traktorimiz. Konditsioner hamma narsasi qo'yilgan. Mana ana bu trubkalarni qaraysan, qanaqa chiroylisan, ana bu nerjavika manimcha bu. Nerjavika, bunda ham ana bu massini deysizmi? Da, massini havo keladigan bo'lsa, changdan massa ushlab qoladi ataylab. Bu ancha toza o'tkazadi. Bunda turbo kompressor ham bor ekan. Turbo kompressor bor. E'tibor bering, ataylab mana shu massani turgan filtrida nariq o'tkazib ketishgan. Ha, ha, bo'ldi. Hamma kelib birdan olmaydi. Katta akkumulyator, moydi radiatori, konditsioner radiatori. Kondisioner filtri mana bu manimcha. Kondisioner filtri datchigi ham qo'yilgan. Agar kondisioner filtri ana bu to'lib qolsa, birdaniga ichkariga datchik beradi. Ma'lumot beradi. Ha, ma'lumot beradi. Bu yerda esa ko'rasizlar, turbo kompressor ham qo'yilgan. O'zini 85 nechta ana bu bo'layapti bunda o'zi? 85 ta o'tkichi to'g'rildiragan to'rtta. To'rtta silindrli ekan buni salarkada. Mana shunaqa katta traktor. Buni qaraysizlar, mana bu protivavesi oldiga chiqaribdi, mana lekin zo'r qilib. Mana birga qo'ysa ham bo'ladi, lekin oldiga yana dopalnitelni chiqarilgan. Tak. Buni yopaylik qani. Salarka baki qanchaga ketsa buni? Katta ekan lekin. Bular katta, kami 180 ml bemalol suvsangiz yetadigan. Salonda chini, salonda chiyachi. Salonda chini bu New Hollandniki bilan bir xil ekan menimcha. Sidinasi ham. O, bu. Bu mana bu. Sidinasi pnevmalik, mana bu pastga balandga bo'ladi. Regulirovkalari yuqorida lyuk qo'yilgan komfort. Kazirok mana bunday yotib haydab ketaversangiz bular bemalol uzoq mana ularda konditsioner ko'rasam, nastroyka qiladigan. Bu magnitofon, radio bu. Bu bluetoothlik ekan, ha? Bu bluetoothlik. Bitta aynan 854da bluetoothligi bor. Bluetoothlik, Lowell 30 km soatiga ketadigan traktor. Tak, elektronli tablo turibdi bu yerda, oldiga orqaga reverse. Bu yerda panijni povышенный,
Koyulgan, bu yerde yana bitti. Torta bulsa, sakısta buladı, sporsmanmış. Yok, bu torta bulsa, oldu arka bulan, bana bu 12'te bulu yaptı. 16'te bulu yaptı. 12'teki, bu, 16'teki arkasındaki sakısta buladı. Bunda reverse yok hocam. Bunda reverse yok. Ha. Bunda reverse yok, bunu oldu arka, no, ruchnoy tormozlari, mana bu vomni qo'shish, keyin orqada pluglar nastroykasi, masalan, baland pastlarni anovlar siz bu. Shunda oxirda aynan 100 ming ulashish uchun o'shani bosing. Ha, 100 ming uchun ana bu bor ekan. Telefon zaryad qilish uchun yoki bangli telefonni ishlatish uchun. Reflektorlar qo'yilgan bu yerda. Bunda ham akvarium kamera qo'yilsa, obzor juda ham zo'r. Sizning nasmang yo'qani, xuddi Nikonniki bilan bir xil ekan. Yana bitta plus tarafı, konditsioner ishlatmaydigan joyda mana bu ishga tushadi. Ya'ni eshik mana bu da holatda ochiq bo'ladi sizga. Ha, zo'r. Yarim abarota kichkina. Xuddi shunaqa mana shunda ochiq bo'ladi. Ya'ni bu konditsioner ishlatmagan holat. Qaysi traktorda shunaqa ko'rgansiz? Ko'ryapsizmi? Hech qaysi traktorda ma'lumcha yo'q. Endi bir yangi chiqadigan traktorlarda bo'lishi mumkin, lekin oldin traktorlarda qo'yilmagan. Endi mana qo'yib chiqaryapti. Isuzuvchilarni shunaqa ko'radi, eshigini yarim abarota ochib yuradi. Chunki ko'plarda konditsioner yo'q. Dak. Aynan yer haydovga mana shu traktorlarimizdan katta anovlar boshlandi. Bunda ham xuddi shunaqa. Ya'ni bartoyli mexanizm bor. Bu ikkita silindrlik, o'zini bosadi. O'zini bosadi, plavishchisi bor buni ham. Qarang, gidrorasporter kattalik qilingani. Elektron gidrorasporter i bu yerda 6 ta vaqit qo'yilgan. Plugda chappa, o'ncha, yana bitta anovi silindri bo'lsa, yana boshqacha qiladi. Undan tashqari pneumatik selkani hozir har xil turda chiqaryapti. Bemal hammasiga yetadi. Eli ana bu rozetkasi prinsip qo'yish uchun i havo tormozlari prinsiplar uchun. Lovo 854H degani narxi buni 338 million so'mga. Isatib o'taman. Toshkentdan Posgaydan chiqqanlaringizdan keyin bir 500 metr yursa o'ng qo'lda, agar Samarqanddan kelayotgan bo'lsangiz, Posgayga yetmasdan 500 metrda chap qo'lda turibdi mana shu traktorlar. Bu yerda ham texnikalari bor, juda ham ko'p. Endi hammasini videoga ko'rsatib beraman. Bu yerda ko'rasiz, apriskvetil dori sepadigan pneumatik silkalar, bu tomonda ham mana traktorlar turibdi. Plug deysizmi, nima bo'lsa hammasi bor. Kep butun firmangizni to'ldirib ketsangiz bo'ladi, ha? Mana bu korzinka deydimi? Fermerskiy korzinkani to'ldirib ketsa bo'ladi. Fermer uchun, chorvachilik uchun, bog'dorchilik uchun kerak fenaglarimiz ko'p. Bu Lowell 904 D degani 90 ta ot kuchlik. Ana endi mana bu yerda haqiqiy haydov uchun zo'r bo'lgan traktorimiz boshlangan. Sababi faqat bu endi narigi oldingi traktorlardan plus tarafi oldi mosida 3ta shesternalik. Buni keyis ishlatganlar biladi. Bu 3ta shesterna nima qilib beradi? Bu agar traktor oldi 2ta bitta joyi loyga, bitta joyi qattiq joyga tushsa, loydagi tez aylanadi. Narigi oldi. Diferensial bo'lar ekan. Xuddi shunaqa. Diferensial ishlar ekan bu yerda. Mosini ham ko'rasa, buni o'zi tagida mosini konstruksiyasi boshqacha mana bu yerda, mana boshqa traktorlarda ko'rdingiz. Bunda o'zi boshqacha qo'yilgan metallistik kazirovkalar hammasi mana bu krilolari. Так. Katta akkumulyator o'zi turibdi bu yerda. Bir o'zi 40 talik glazogi bilan yangi akkumulyatordan ana bu ichida elektron akkumulyator o'zini o'zi tez o'tirgizib qo'ymaydi. Aqlli dey akkumulyator. Konditsioner qo'yilgan. Так. 4 ta silindrlik turbo kompressor, ha? Turbo kompressor turibdi bunda ham. Bunda ham moyligmi? Ana bunisi. Xuddi shunaqa, hammasida shunaqa. Moylik tagini ko'rsak, mana bu peridokti vali uzun ketgan, balanda turibdi, tagida yerga tegmaydi, masalan ariqlardan o'tayotganlaringizda yerga tegmaydi. Toshlari, protivavez toshlari 82 kg'lik. Так, bu yerda, oho, katta ekan mana bunlari ham. Kompressori. Kompressori. Gidroraspredelitel 3talik, 3ta seksionli. Так, ana bu vazdushniy vyxodlari tormoz uchun. Ya'ni prinsiplan, i rozetka qo'yilgan, ana bu stop signallar uchun. Bu yerda o'zi papirishnitsasi ham katta ko'ryapsizlar. Mana bular ham katta-katta turibdi. Buni olib tashlasangiz vomga dostup bo'ladi pastida ham. Buni ana tonnasi qancha ko'taradi orqasida? Buni tonnasi bemalol 1 tonna 300 1 tonna 400 gacha boradi bu. Prinsiplarni ana ko'ta, prinsip tipi. Mana pluglar bor-ku, 3 korpusli, 4 korpusli pluglar ko'tarib ketaveradi. Bu buni ichkarida orqasi kuchaytirilgan. Sedinalari ham boshqacha ekan o'zi buni. Так. Skorostlari ham paniziy. Повышенный магнитофон қўйилган, USB AUX-лик электронный табло янги версиясидан. О. Люк очиладиган пневмопорларда кондиционер,
deflektorlar. Buradan kondisyonerda şu atkacı korset yapmaz. Şamol mu koyacağım şamol? Uzun. O. Sargını soğuklandan gibi bunu işletse bulundu. Bakın uçur modifikasyadaki tezliği, kançalaki koşu. Magnetofon uçur koyuk ana bu. YouTube ana okula. Muzikani so'raydi birdaniga. Ruchno tormoz, vom obroti 1000 talik, 540 talik. Old arqa qo'shish. Bu yerda oson hammasi, dostlar ham oson. Bu ana buni tormoz, gaz. Ruchno gaz ama bu? Ruchno gaz bu. Menga Xitoy traktorlarida bitta zo'r narsasi bo'lgan, shu ruchno gazini ko'plariga qo'yilgan ruchno gazni tortib ketaverasiz bemalol. Har bir tarsada bor. Bunda ham mana bu konditsionerni qo'shmagan vaqtda eshigida yarim oboratgacha ochib qo'ysalaringiz bo'lar ekan. Bo'ldi, yopamiz. Bu 904 traktorimiz nechi million so'm bo'lyapti? Buni narxi 360 million so'm. 360 million so'mga skidka ham qilib berasizlar, ha? Albatta. Kelishtirib. Так, mana bu yerda esa Lowell flagman ha bu endi. Lowellda eng zo'ri 10 yillik tur degani 1560 lik. Balonlari ham kattasidan qo'yilgan, orqa balonlari ham kattasi turibdi. Chappa uncha qilsangiz ham bo'ladi balonni. Oldim osti konstruksiyasi ham bundan ham boshqacha ko'ryapsiz. Xuddi New Holland Keys bilan yoki ana u 2 Keys Puma bor-ku, o'shalarga o'xshar ekan. Oldi konstruksiya. Oldi differensial bo'lib aytganimizda ikkita balon bir aylanmaydi-ku. Ha, ha, bo'ldi. Bu sistemali turibdi. Bu umrini uzaytiradi bu. Ko'p yetadi. Shuning uchun da yer haydovida bular zo'r asqotadi. Taglari ko'rsak mana, bunda ham 4 ta silindrlik turbo kompressor turibdi, ha. Kondisioni svetodiodnik LED faralari qo'yilgan. LED faralar chiroyli yonadi. Oqshom chiroyli ko'rinadi. Konditsionerda filtri, datchiklari bilan konditsionerda o'zini radiatori, moy radiatori, turbo kompressor radiatori ekan bu. I oddiy suv radiatori motor uchun qo'yilgan. Mana shunaqa, mana bu yerda turbo kompressor turibdi. Filtrlar ikkita insho. Katta traktor ekanligim bu. Ichlari ham buni bahaybat. Tak, ichini ko'rsataylik, qara. Buni ham elektronli tablo, lyuk, konditsioner, magnitofon qo'yilgan, regulirovka navesno oborudovani. 16 ta buni ham skorosi 16 ta. Lik, ruchnoy tormoz. Bu yerda ekan ruchnoy tormozi. Vomda 1000 oborot 540 talga oldi orqani qo'shish. Shunaqa. Bular traktorlar lizingga ham berasizmi? Albatta, o'zimiz Daniyada lizing kompaniya bor. Bemalol yoki bo'lmasa o'zlari gaplashib kelsa bo'ladi, o'zlariga qaysi. Yana bitta narsani ko'rsatib qo'ying. Endi hamma mijozlar buni sanasini ham qiziqadi. Ataylab berkasini ko'rsating. Qaysi oy, nechinchi yil mana ko'rsating. Ha, 2022 yil 06 oy bo'lsa, iyul bo'ladi, iyunmi? 2 yillik garantiya. 1,5 ming mototsoat. Toplini baki bunda temirlik ekanmi? Ha, temirlik. Yaxshi. Protiv vestlari qo'yilgan ikkitadan. Bu orqasida buni anon kompressori ham katta ekan, mana rezerveri. Katta 3 ta vıxidlik, 6 ta vıxidlik raspredelitel turibdi. Partoy mexanizm. Ha, buni ham partoy, ha. Oldi baloniga o'xshab, buni orqasi ham xuddi shunday. Mana shunaqa traktor. Sen investda turibdi. Buni narxini aytmadingiz, qancha bo'ladi? 395 million so'm. 395 million so'mga traktorda lizingga yoki kreditga yoki naqd pul to'lab olib ketaversa bo'ladi. Mana shunaqa traktorlar SN Investda kelasi ko'rib sotib olsalaringiz bo'ladi. Mana bu yerda ham shuncha texnikalar turibdi, plug deysizmi? Hammasidan bor. Tagida telefon nomerlarini qoldiraman. G'olib aka, katta rahmat sizga. Kiki adreslar, adreslar aytdingiz. Mana shuncha texnikalar bor. Kombaynga makka yuvadigan jatka, jatka. Da, KS 2366 ga tushadi, 6 qatorli, 70 likka tushadigan. Ko'plar qiziqadi shularga. KS 2366 birga bir tushadi, hech qanaqa narsa o'zgartirmaydi. Mana shuncha texnikalar turibdi. Kelib hammasini ko'rsalaringiz bo'ladi. Hamma tashqari mana shu mini traktorlarimizda 5 kabina varianti ham bor, intensivni bog'lar uchun bular. Bu ham Lowell markali. Ustini olib tashlasa bo'ladi. Xuddi shunaqa, buni olib tashlasangiz bo'ladi, ancha ekonom bo'ladi, chunki 2.5-3 metrdan kichikroq bo'lgan bog'larga bemalol ketadi. Mana shunaqa traktorlar SMS'da turibdi. Kimga yoqqan bo'lsa, kommentariyda yozib qo'ysa, telefon nomerini videoning tagida qoldiraman. Hammaga rahmat, sog' bo'lingizlar.